Assalomu alaykum yurtdoshlar, Yusuf Moto kanalining подписчик lari. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanidagi Yusuf Moto do'konimizda mana axir kvadrotsikllarimiz yetib keldi. Bemalol kelaverasizlar, xudo xohlasa, ertadan sotuvga chiqaramiz. Bitta fura yukimiz keldi, xudo xohlasa izda yana kelaveradi furalarimizda. Xo'p, ha. Manzilimiz Yakkabog' Sharsabz trassa yo'lida, orientirimiz Mevazor ixtisoslashtirilgan prezident maktab ro'parasida. Yusuf Moto do'konimiz. Kelaverasizlar, har xil texnikalarimizdan bor. Именно mana shu подписчик larimiz, klientlarimizni mana shu kvadrotsiklimizni kutib turuvdi. Kvadrotsiklimiz ham yetib keldi. Kelaverasizlar akalar, narxlari оптом narxlarda arzon qilib, chiroyli qilib beraveramiz, sifatlilaridan qilib. Layklarni bosamiz ayamasdan akalar. Kvadrotsiklimizni samosvalliklaridan keldi. Samosvalliklaridan mana. Samosvalliklaridan va shu мощный удар dan keldi akalar. Layklarni bosib banglatib tashlayveramiz. Qani nechta layk, nechta подписка yig'ilar ekan. Bosamiz. Xudo xohlasa ertadan kelaverasizlar.